Toychi akamizda bugun yana toylar. Aka, nechta toy olib keldingiz bugun? Hozir mana shu yerda o'zida 9 ta. 9 ta. Qanchadan so'raysiz bularni bugun? 10dan tanlab olaversin. 10 dan tanlab olaversin. Nomeringizni ayting yana. 3lik 3lik 544 544 76 75. 76 75. Mana akalar, oti ko'p. Dehqonchilik o'zlariniki. Otni egasi kelmabdimi? Bozorga ot tashlab o'zlari ketganlar o'xshaydi aylanishga. Ko'kdimi? Qanchadan ekan bular? Ko'kni 8 dan olaveradi aka. 8 urg'ochimi, erkakmi? Urg'och. Paroda. 10 deyapmiz. 10 ekan. 8 10. Yo'qotib qo'ydingmi siz? Bu qancha ekan? 10 million? 10 million bo'lsa kerak, 12 ga sotildi. Yo'q, bu sotildi, 1000 dollarga sotildi aka. 1000 dollarga Ha, sotilibdi. 1000 dollarga sotdim. 1000 dollarga sotilibdi qizil otimiz. Qancha ekan bu toycha? Toy sotildi o'sha 6,5 million. Shu ya? 6,5 ga sotilibdi akalar. Olti yarimga bir sotilibdi. Ot qancha ekan? Egasi yo'q. Ko'p otlarda egasi yo'q. Shuning uchun ot so'kag'im kelmaydi. Tashlaydi ketadi. Bu qancha ekan aka? 15 million. Savdosi bo'lyaptimi? Buqalar qanchadan ekan aka? 20 dan so'raldi. 20 milliondan so'ralyapti ekan. 20 milliondan. Targ'il qancha ekan aka? Qanchaga? 17 millionga olibdilar. To'g'ri eshitgan bo'lsam, 17 yo 12. Bu nechi pul ekan? 17,5. 17,5 million qilyapti ekan. Ovoz aka, issiq nechta molingiz bor bugun? Bugun aka bir Bilmayman, Xudo barakasini bersin. Ko'p. Qancha? Qaysi bir aka? O'sha yerdagilar. jovlikka qulasa anlar ham bor ichida. Katta kichiklar 20 dan so'rayapman, mana mollar hammasini. 20 million kam bor ekan mana. Shuncha buqa. Kimga kerak? Olamiz, sotamiz deymaysizmi? Ha, qaytmaymiz buni. Qaytmaymiz. Bu solaveramiz aka, bozor o'likmi, chaqqonmi farqi yo'q aka. Mhm. Ko'raveringlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bozor xaridor yo'q. Xaridor yo'q, bugun narxlar tashlabdi ancha, bozor pastlabdi. Sezilarli darajada. Katta buqa Debsiz aka? 20 million kam bor. Katta katta buqalar. Narxlar tushib qolibdi ancha. Mana bu buqa ham 20 million. Mendan aka bu. To'qolmi? To'qol ham mendan. Buqalar ko'p bugun. Qanchadan ekan buqalar bugun? 19 dan so'ra, mana. 1 million 1 million arzon so'rashga o'tishyapti hamma. Nomer aytasizlarmi? Sotilib ketadi deydi. Buni buqalar. Qancha ekan? 25 million so'ralyapti ekan. Angus qancha ekan aka? 60 million. 60 million so'ralyapti. Angus buqamiz. Bu qancha ekan? Egasi yo'q ekan. Akalar, like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana akalar, buqalar ham hamma sizlar olishga chiqarishga harakat qiling narx-navolari bilan. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana shu bilan syomkani tugatamiz. Hammaga rahmat. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.